Gapiradi. Ha. Qara, bog'ni ichiga. Yana tashlab. Mana bog'larni endi ko'rsataylik. Tushunib nariga. Aka, buni o'zi kanalga tashlaymanda. Ya go'zal. Yo'q, betaveringlar sizlar. Assalomu alaykum hammaga. Osmon Xorazmga keldim. San'atkorlarimiz, ustozlarimiz. Ya bismillahirrohmanirrohim. Hayvonni yomon yuribsiz, ota? Hayvonni yomon yuribsiz-ku. Axir shu do'stlarim shu. Ha, shu aytaman. Ver. Zo'r. Sudab bermakmi? Zarar yo'q, sizlarim. Sudab bermakmi? Ishlarga gap shu yerda gapirasan o'tir. Yana yur, aka yana yur. Ha, o'tiraman hozir akam onlariga. Bizdan seni olib chiq. Tamam, olib turibman ota. Yana o'zini yana. O't. Yaxshi, ota, yaxshi. Keling. Bor yana bor. Keling. Ana pamukni so'zingizni aytib şöyle. Ha. Xullas. Sizga qarataman, siz birinchi gapiring. Orzugullar keldi, rahmat deb. Birinchi siz oling akaman. Aylantirib gapiring birinchi o'sha. Ha. 1 minut, 2 minutgina olingda kanalga qo'yishga. Gapiring. Bizlerin Navoiy viloyatida do'stim Avazbekning qizi o'g'illari ketdi mehmonga. Xush kelibsizlar. Omon bo'lgaysizlar. Rahmat, rahmat. Ko'p yashang. Uzoq umr ko'ring. San'atkorlarni qiroli Ro'zmat og'amizni uylariga mehmon bo'lib keldim. Har yili mana shu 7, 8, 9 may kuni bir kun oldin keldim. Kuzatuvchilarga rahmat. Hammamiz yoshlariga kiraylik. Shunday bo'lsin. Ana bog'larga kirib o'tiribmiz. Shunaqa chiroyli Samarqand giloslar pishgan. Mazza qilib o'tiribmiz mana qizlari. Uzoq yashang. Ha. Xayr. Inson senin bir narsa qarab deyapsan. Ha, biza nima deymiz? Ya rahmat. Ha. Berdilar zo'r chiroyli qilibsiz, ha? Ha, hayvon. Berdilar, qarang. Bog'ni zo'r taxlabdilar, bog'ni. Manga qarang, giloslaringiz endi pishadimi yo pishib tugadimi? Endi pishyapti, endi bular. Endi Qanaqa kam solgan. Hozir ina, shulardan ina. bu yil suv Shulardan tez bu yil issima suv quribdi, bizlardan oz deydi giloslar. Bilasan mana 3 kun oldu. Nima? Endi berilgan Sovuq bo'lib isib oldimi? Yo'q, 3 kun yomg'ir yog'di, bir ikki qoldi gullar. Ha, uchirib yubordi. Yomg'ir asalari uchmadi. Ha. o'zim sevib. Chang'itmadi. Chang'itmadi. Ha, shu bilan gul netmay qoldi, meva sololmay qoldi. Ha. Guli bu o'zi ham rangli. Meni yaxshi zamonda açık. Hay, zarar yo'q, shunga ham shukur.